Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimiz kamera tasviriga tushib qolgan hayvonlar olamida sodir bo'lgan turli xil qiziqarli voqea va hodisalar haqida bo'ladiki, ularni ko'rib hayratda qolasiz. Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qilishingizni tavsiya qilaman. Aytgancha, bizni kamtarin mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun video ostiga bor yo'g'i bir dona like bosib qo'yishlikni unutmang. Qani unda boshladik. Bu aqlli maymunlar kvadratkopterni osongina boshqaradi. Shu bilan birga ba'zi bir odamlar esa eshikni qaysi tomonga ochishini bilishmaydi. It insonning eng yaqin do'sti degan gap to'g'ri. Hattoki egasining hayotiga hech narsa tahdid solmasa ham, sodiq it biror bir narsa sodir bo'lishidan oldin ham qutqarish uchun o'z jonini ayamadi. Bu it o'zini hayvonlar malikasi deb tasavvur qildi va sher bilan raqobatlashishga qaror qildi. Bu jangda kim g'olib bo'lib chiqishi ma'lum emas, chunki video shu yerda uzilib qoladi. Uyg'onish va dahshatli narsani ko'rishdan ham yomonroq nima bo'lishi mumkin? Bechara yotgan itning oldiga o'yinchoq yo'lbarsni qo'yishadi va u tasodifan uni ko'rishi bilanoq joydan otilib qo'rqib qochib ketadi. Qiziquvchanlik dahshatli illatdir. Ushbu oq mushuk holatida yaqinlashib kelayotgan va ilgari noma'lum bo'lgan obyekt bilan tanishish istagi qo'rquv tufayli yurakni to'xtatishiga olib kelishi mumkin. Jirafa basenda tiqilib qolgan. Bu holat maktab o'quvchilari uchun yechilishi qiyin bo'lgan matematik muammolardan biriga o'xshaydi. Birinchidan, u yerga qanday qilib borgan? Ikkinchidan, uni u yerdan qanday olib chiqish mumkin? Qutqaruvchilarning ko'p soatlik mehnati mag'rur hayvonning minnatdorchiligisiz qoldi. Jirafa ozodlikka chiqishi bilanoq qutqaruvchilarni tark etdi. Siz buni ilon yoki qandaydir qush deb o'ylagandirsiz, lekin yo'q. Bu shunchaki yenot. Ehtimol bu hayvon o'zini mushuk deb o'ylagan va bitta o'rniga 9ta hayotga ega deb o'ylagandir balkim. Uning qat'iyati va beparvoligini yana qanday izohlash mumkin? Endi esa ushbu ajoyib romantik videoga qarang. G'avvos hech qanday qo'rquvsiz akula bilan raqsga tushmoqda. Xavf biz kutmagan joydan keladi. Bu echkemar unitaz orqali deyarli uyga kirishga muvaffaq bo'lgan. To'g'risi bu holatni ko'rib, hojatxonaga boshqa borgin kelmay qoladi. Osoyishta odamning tinchligini nihoyatda g'ayrioddiy bir holat buzdi. Kutilmaganda uning yashash xonasiga derazadan ot sakrab kirdi. Bu hatto bu uyning eng jasur aholisini ham qo'rqitib qochishiga undadi. Bu itga chang'i kerak emas, balki yorqin ammo qisqa umr kerak. Ehtimol bu mushuk maxsus xizmatchilarning yangi loyihasidir. Chunki bu mushukning josuslik xatti-harakatlarini tushuntirishning boshqa usuli yo'q. Ehtimol bu eshik orqasida o'ta xavfli jinoyatchi yoki biror bir sirli narsa yashiringandir. Bu ikkita it o'zlaricha otga hujum qilmoqchi bo'lishdi, lekin otning bitta zarbasi itlardan birini tinchlantirib qo'ydi. Mehribon inson bo'lish nafaqat odamlar va yoqimli hayvonlarga, balki yirtqich sherlarning to'dasiga ham mehrni kengaytirishni anglatadi. Qiziq, hayotning bunday nazokati namoyon bo'lganidan keyin bu odamning salomatligi joyidamikan?
Mahalliy politsiyachi ushbu hayvonga tasodifan stakanga tiqilib qolgan boshini tortib olishga yordam berish uchun to'xtadi. To'g'risi politsiyachi darhol yordam ko'rsata olmadi, chunki shokka tushgan hayvon tinchlana olmadi, lekin oxir-oqibat u qutqarildi. Agar sizda adrenalin yetarli bo'lmasa, bizonlarning yashash joylariga tashrif buyuring va mashinangiz derazasini ochib, qo'lingizga biror bir yegulik olib, unga uzating va sizga 100% adrenalin taqdim etiladi. Bu ona mushuk bolasini stoldan polga tushurmoqchi bo'ldi, lekin tasodifan uni axlat chelagiga tashlab yubordi. Bu noyob video, chunki siz bir vaqtning o'zida 4 ta oqqushlarning sinxron ravishda syorfing bilan shug'ullanayotganini ko'rishingiz dargumon. Bu juda qiziq. Maymunga multfilmlar yoqqanga o'xshaydi. Endi bu mehmon telefonini kun bo'yi shunday ushlab turishiga to'g'ri keladi. Chunki maymun yaxshilab joylashib olib, uzoq vaqt tomosha qilishga tayyorlandi. Ko'rinishidan nafaqat velosipedchilar, balki tuyaqushlar uchun ham maxsus yo'llarni belgilash vaqti kelganga o'xshaydi. Qarg'alar sayyohlarning eng sevimli qushi emas, chunki ular mayda o'g'irlik savdosi bilan mashhur. Ba'zi vakillar shu qadar bezbetki, ular to'g'ridan-to'g'ri yopiq baklashkadan suv o'g'irlashadi. Va yana bezbet qushlar. Masalan, bular butun mashinalar yo'lini to'sib, o'zlari istagan joydan o'tishga qaror qilishgan. Bu tyulen bolasi shunchaki odamlarga salom berish uchungina suvdan chiqqan. Tyulenlar juda yoqimli va do'stlikni yaxshi ko'ruvchi mavjudotlardir. Bu orangutanlar juda mehribon va ular kamerada qanday ishlashini bilishadi. O'ylaymanki, rasm juda ajoyib chiqdi. Siz ham shu odam kabi ular bilan rasmga tushishni xohlardingizmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Do'stlar, agarda videorolikni oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.